Kuniga yakshanba 2023 yilning 29 yanvar kuni demak Buxoro viloyat Peshko tuman Navoiy kurug mol bozoridan demak video rolik tayyorlayapmiz. Bugungi video roligimizda sponsorlik qilgan onaxonimiz duo qilib qo'yasizlar. Boyaga baraka bo'ldimi ular? Baraka bo'ldimi? Qanchadan bo'ldi? 3 milliondan. Demak 3 million so'mdan baraka bo'lgan qonojlarimiz. Bu yosti biri undan sal o'shib, biri 12 atrofiga chiqib qoladi, 15 ga yetmaydi. Baraka bo'libdi ular. Hoy, darish ketdi, xudo xolasa. Boyaka qancha bo'ldi? Hormang, sog'lig'ingiz yaxshimi? 6 million so'mdan narxatlayotgan qonojlarimiz. Yetilgan uzi buqaga tayyor varianti bular. Mana bu qonojlarimiz, buqa sifat qonojlarimiz umumiy ko'rinishda. Bozor qanchadan bo'l qildi ularni? 1.5 million. Akaram bo'lsam ko'ramiz. Hozir. Qancha so'radingiz? 1.5. Ikkalasiga 1.5 baho qo'ydilar. Tushunami? Demak 1.5 million so'm bozor baho bergan. Berilmagan qonojlar. Telefon nomer bormi? Bozoringizni bersin. Bu qancha bo'ldi boyaga? Qancha aka? 5 million. 5 million. Qancha savdo bo'libdi? 5 gacha bo'libdi. 45 gacha. Demak 4 million 500 ming so'mgacha bozor baho bergan. Xo'p, mana egasini ko'rdim. Hammalar tushdi. Hamma tushdi. Qo'y, 4.5 million so'm savdo bo'lib bermayapsiz. Telefon nomer bormi boyaga? Aka 100% ko'riladi. 100% tashaladi aka, bironta nima qolmaydi. Qaysi nima desin? Buxoro us. Shugun, shugun chiqadi aka. Gap yo'q aka, bu qancha bo'libdi? 4 deyapman. 4 aytilibdi. Qancha savdo bo'ldi? 36. 36 demak 3 million 600 ming so'mga berilmagan demak. Mollarning narxi qanchaga ko'tarilgan desa ko'pchilik ishonmaydi. Mollarning narxi qanchaga ko'tarilgan? Shuni bugun o'quvchilarimiz taxminan 3 oylcha oldin 3 million so'm atrofida edi. 3 million 600 ming so'm bozor narxi berdi. Demak, o'zini ko'tarildi bozor. Telefon nomer bormi? Ayting. 91lik. 91lik. 648 23 22. Aloqaga chiqasizlar akamizga demak. Tayyor taxminan 3 oylardan keyin buqa tayyor bo'ladi buni. Boyaga buqa qancha bo'ldi? Hormang, buqa qancha bo'ldi? 5.5. Qancha so'radilar? 4 million 600 ga bermadi. Demak 4 million 600 ming so'mga berilmagan mana. Buqachamiz umumiy ko'rinishi. To'qol variant desak yo'q, shoqlik ekan. Xo'sh, telefon nomer bormi boyaga? Qiziquvchisiga ayting. 91lik. Aytavering. Nomerni qo'yasiz. Alo. Videoga olaman aka. YouTube ga chiqaraman. Bo'lsa qoldiramiz, bo'lmasa shart emas. Ixtiyoriy bu yo'g'i. Hoy, darish ketdik. 6 million so'm buqachamiz. Keyingisi. 6 million so'm narxatlayotgan buqachalarimizdan bu yerda 15 atrofiga chiqib qoladi. Qancha savdo bo'libdi bu aka? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlarsiz, sog'-salomatmisiz? 40 ta buqacha so'ragan odam bu. To'p berib bilasizmi? 40 ta. Telefon nomerini bersam. 2.5 million so'm, 3 million so'm atrofida 40 ta kerak. Qancha? 3 telefon bo'ladi, Rossiyadan bo'ladi. Ana shu Rossiyadan so'rayotgan urunachilarimiz bor-da, 40 ta kerak deb. Damtas yo'qdan deydi, bu yoqdan deydi. Boyaga qancha savdo bo'libdi bu? 55 gacha. Demak, 5 million 500 ming so'mgacha bozor narx bergan, berilmagan buqachalarimiz. Mana 5 million 500 ming so'mga berilmagan. Badan to'laroq. Onasi tugi tuygan variant. Telefon nomer bormi boyaga? Bo'ldi. Ayting. 99lik. 507. 93-99. Aloqaga chiqasiz aka. Mana bu qachamiz umumiy ko'rinish. Narxlar uchun aloqaga chiqinglar, kelishtirib beriladi. Xo'sh. Qancha bo'libdi qonojin? 10 million. 10 million qilibdilar. 1 million qilibdi. 3 million so'radilar. O'zingiz qancha aytdingiz? O'zim 3200 dedim. 3 millionga bermadingiz? Yo'q. Yo'q-a? 3 million 200 aytib-a? 3 million 100 bo'lsa berasiz dedim. Xo'sh, demak mana qonojinchamiz umumiy ko'rinish. Yosh qonojinchalarimizdan taxminan 5 oylik, 6 oylik atrofida qonojinchamiz. 3 million so'm savdo bo'lgan, demak berilmagan. Boyaga oldingizmi uni? Oldingizmi? Qanchaga? 4.5 ga. 4.5 million so'mga baraka bo'libdi mana bu qochamiz. Mana 4.5 million so'm baraka bo'lgan varianti bu. Xo'sh, yetib ketib o'rqinglar, umumiy ko'rinishi mana shu qochamiz. To'laroq. To'g'ri qancha bo'ldi bu qocha? Kimdan sizdan? 5.5. Qancha savdo bo'ldi? 52. Demak 5 million 200 ming so'mga berilmagan. 5.5 million so'mdan qaytdi. Buxoro us. Shuna shuna. Bu yosti bir 15 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizda. Yoshroq. Xo'sh, tamom taxminan 6 oyladan ko'chib yemga olasizlar buni. Telefon nomer bormi? 99lik. 0639. 4259. Telefon qilasizlar akamizga. Buqachamiz umumiy ko'rinish, yosh buqachalarimizdan. Xudo xolasa quy ko'zlarga ulg'ramiz deb o'ylayman, yana bilmadim. Qonojin qancha bo'ldi boyaga? 4.5. 4.5 qancha savdo bo'ldi?
3 milyon 800 bin so'm. Yetib qolgan ketib orqangni 4 so'm qo'nuvchilarimizdan. Bo'ladigani bu. Ozgina qo'shilsa beramiz. Telefon nomer bormi? Bor, bor. Ayting. 99 lik. 625 5537. To'q qo'l varianti. Telefon qilasiz akamizga. Xo'sh, bu qancha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi bu? 35.5. Hozir. Qancha? 35.5. Savdo bo'lganicha? Pul sana algan. Baraka bo'ldimi o'zim? 35.5. 3 million 550 ming so'm. 2 million 800 ming so'mni qo'nuvchilarimiz bilan shuna qildik. Bo'ldimi? Yo'q, ana shunday. Bo'ldim bilan. Ustam beradi-da u. To'g'ri qancha ekan? Sizga talab tushibdi, bu aka. Olmayman sizni. Bo'lsa ayting. Yo'q, 4 million deyapti. 4 million sut beradimi, nima bu? Ustam bu bachasini sot degan. Mari sigirlarimizdan demak. 4 million so'm narx aytilibdi. Birinchi qorin tuqishi, shundaymi? Nechta litr suti bu? 1-2 litr beradi. 2 litr, 3 litr suti bu. Aniq. Xo'sh, mana. Nima bir-birlaringizni ko'rishdi, nima qilyapsizlar? Gap yo'q. Nega sana shu odam? Aka, telefon nomer bormi? Bor. Ayting. Yo'q, nomer bilmaysiz. 88'lik. 88'lik. 302. 302. Gap yo'q aka. 377. To'g'rimi, noto'g'rimi yo'qini bilmadim lekin. Xo'sh, darsga ketdik. Qo'nojimmi? Qancha? 3 millionmiz kam. O'rmang. Sog'lig'ingiz yaxshi. 3 million so'm kammi bu? Qancha so'radilar? 23. 2 million 300 ming so'm bozor baho bergan. 1 metr atrofiga chiqib qoladigan qo'lyosh qo'nuvchilarimiz. Xo'sh, telefon nomer bormi? Ayting. 91lik. 955. 2645. Telefon qilasiz akamizga. Narxlari kelishtirib beriladi. Mana. Mana qo'nuvchimiz o'zini ko'rdi. 2 million 300 savdo bo'libdi. Xo'sh, bu qancha bo'ldi, boy aka? 7 million deyman. Qancha? 7 million deyman. 7 million. Bu qo'nuvchim shunaymi? Qo'nuvchim. 7 million so'm qami bu? Bu faqat tayyor varianti. Mana umumiy ko'rinishi. Xo'sh, bozor qancha baho qildi buni? 3 milliondan deyotdilar bozor. Yuqorisi qancha bo'ldi? 5 million 300gacha. 5 million 300gacha bordilar. Demak, 5 million 300 ming so'mgacha bozor baho bergan, berilmagan. To'g'ri, sar shunayroq o'tiring, bitta shuni ko'rsa. Mana. Umumiy ko'rinishi demak. Yosh qo'nuvchilarimizdan bu qaga tayyor varianti. Telefon nomeri bormi bu aka? Bor. Ayting. Esizdan chiqmaydi, esizdan chiqdimi? Yo'qdan aytmayman. Xo'p, ko'ring bitta. Ko'ringmi, ungacha qo'nuvchini ko'rsatib beraman. Yozib qo'ymaganmisiz? Ha, bo'ldi, uni hech aytib bo'lmaydi. Mana. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Bu yo'q, baraka bo'lgan variantlar mana. Mana shu qo'nuvchilarni hammasi baraka bo'lgan mana. Qo'nuvchilar hammasi qo'nuvchilar. Bular baraka bo'lgan variantlar. Ularning egasini to'xta kubir bo'lsa, narxini ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Olizlami shuni? Qanchaga bo'ldi? 66 oldi ekan. Ikkovini. Ikkalasi egzakday qildi mana. Egzak qo'nuvchilarimiz demak 66 6 million 600 ming so'mga baraka bo'lgan. Yana qaysilarning barakasini bilasiz? Ularni bilmaysizmi? Xo'sh, qolganlari mana unaqa kichkinaroqlari, har xil varianti demak bu yerga bor. Hammasi baraka bo'lgan variantlari bular. Mana. Xo'sh, taxminan 4 million, 4.5 million atrofiga, 5 million atrofiga baraka bo'lgan qo'nuvchilarimiz hammasi mana shular. Bu qachonmi to'g'ri bular? Hormanglar, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu qachonmi hammasi? Qachon? Qanchadan aytamiz bular? Qanchadan 3 yarimdan. Nashtasi bu qachon, nashtasi qo'nuvchi? 3ta bu qachon, bitta qo'nuvchi. Demak, bittasi qo'nuvchi, 3tasi bu qachon? Qanchadan dedingiz? 3 yarimdan bilan 2 yarimdan. Xo'sh, 2tasi 2 yarimdan, 2tasi 3 yarimdan. Qo'nuvchim bilan mana uni demak 3 yarimdan, mana u 2tasi demak 2 yarimdan narx aytilibdi. 3ta bu qachon? Bozor qanchadan bog'liq qilib ularni? Bu bilan buni 28 dan. Demak 2 million 800 ming so'm. Bitta buqachamiz, bitta qo'nuvchimizga 2 million 800 ming so'mdan bungacha. 2 million so'mdan bozor baho bergan buqachalarimiz. Berilmagan. 1 metr atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan. Telefon nomer bormi bu yerda? Bozoringizni bersin. Xo'sh, demak bugungi videorolikimiz mol bozoridan yakunlaymiz. Demak buqalar qatoriga, qo'y qo'zilar qatoriga o'tib ketaveramiz demak. Like bosib qo'llab-quvvatlab